Assalomu alaykum, aka. Alaykum assalom. Mana sizlardan arava oldik. Ma'qul bo'ldimi? Ma'qul bo'ldi. Narx navodan ko'nglingiz to'qmi? Savolga ko'nglimiz to'ydi. Nechi pul qilib berdim, obunachilarga qiziq. 8 million 800 ga oldik. Farko'p elektromontajlar ichida bo'ldi, ha? Elektromontajlari bilan qilib berdi. Qayerdansiz, akajon? Biz Sirdaryo Bayovutdanmiz. Sirdaryodansiz, to'g'rimi? Ertaga yana jo'rangiz ham kelaman degan, ha? O'rtog'im ham kelaman degan. U bilan ham kelsangiz, sizni yana videoga olamizda. Ma'qulmi? Narx navodan ko'nglingiz to'qmi? Ma'qul. Mana 1.30 ga 2 metr qilib berdik. 15 Lasetti balon, farkov ustalovkalarni qilib berdik, zanjirlar ham bor. Rushotka olinib qo'yiladigan Damazga qilib berdik. Mana Sirdaryolik akalarga qilib berdik. Bugun число 8 mart, yakshanba kuni bo'lsa ham bezuqatli ishlayveramiz. 24/7 xizmatdamiz. Bemalol kelaverasizlar. Adres Samarqand Jomboy, 1 мост li, 2 мост li, 15 ta tayyor pristamiz bor. Mana ichkari taraflari, taglari lis. Chiroyli qilib taxlab berdik. Amazator risol bo'ladi. Adres Samarqand Jomboyda. Mana shu yerda telefon nomerlar bo'ladi. Shunga telefon qilib bemalol bog'lansangiz bo'laveradi. 1 мост li, 2 мост li наличие da tayyor pristamiz bor.